Uzun CSS dersi 12. qism CSS tekst formatlari 2. bölüm. Davamlıq turda tekst formatlari haqida to'xtalamiz. So'zarliqi. So'zarliqqa WordSpace'ning xarakteri orqali aniqlik berishga bo'ldi. Xarakterning asl qiymati normal bilan 0 o'xshash hisoblandi. WordSpace'ning xarakteriga musbat va manfiy qiymat berishga bo'ldi. Musbat qiymat berilsa, so'zarliq cho'ng'iydi. Manfiy qiymat kichiklaydi. Qarab baqadigan bo'lsak, bu yerda 3 amaliy misol berilgan. Mana bu birinchi abzasdagi, mana 3 abzasdagi mazmun o'xshash, lekin birinchi abzasda shu normal holatdagi so'zarliqi mana bu o'tirg'a, mana bu bo'shliq qo'yilgan. Andan keyin mana bu so'zarliqi kengaytirilgan holatdagi. Andan keyin mana bu so'zarliqi qisilgan holatdagi shu 3 xil aniqlik berish holati. Mesela qaraydigan bo'lsak, mananga bevosita abzas orqali meyil berilgan. Mananga buningki mana bu tanlovchisini sprite deb bergan bo'lsa, sprite da meyada so'zarliqni 30 piksel deb qiymat bergan. Aniki meyada mana bu abzasningki mana xarakter qiymatiga tanlovchisiga taytni tanlagan bo'lsa, taytniki mana so'zarliqi manfiy qiymatni ilib -0.5 deb berilgan. Shunga buningki mana bu söz arlıqı oxşamagan holatda chiqqan. İkinci harf arlıqı letter space'ning xarakteri orqali belgilash bo'ldi. Bu ma söz arlıq xarakteriga o'xshashlar, asl qiymati normal bilan 0 o'xshash hisoblandi. Xarakteriga musbat va manfiy qiymat berishga bo'ldi. Musbat qiymat berilsa söz arlıqı musbat qiymat berilsa, ma bu harf arlıqı cho'ng'iydi, manfiy qiymatda kichiklaydi. Buningki amli misol qaraydigan bo'lsak, mana yerda meningki harf orliqi meyada qisilgan. Ma'noda bo'lsa, harf orliqi kengaygan. Buningki asli kodi qaraydigan bo'lsak, mana letter spacing ga -0.5 deb manfiy qiymat berilgan. Mana bu letter spacing ma h4 ga nisbatan 20px deb qiymat berilgan. Buningki unumi mana o'xshamagan holatda chiqqan. Üçüncü harf almashtirish. Buningga text transform xarakterini tekstniki cho'ng kichik izlashni bir taraf qildi. Uning 4 xil qiymati bor. Masalan, noun text qarta o'zgartirib bo'lmay asl holatni saqlaydi. Uppercase tekstdagi barliq harflarni cho'ng izlash qalmashtirdi. Lowercase tekstdagi barliq harflarni kichik izlash qalmashtirdi. Capitalize har bir so'zlikning birinchi harfini cho'ng izlash qalmashtirish iqtidori bor. Qaraydigan bo'lsak, buningdagi mazmun o'xshash. Mazmun qanday degan vaqtimizda mazmun ma h1da mana holat yozilgan. Ma keyindagi ma 3da buningki mazmuni o'xshash. Ya'ni cho'ng kichik izlash bu narsani o'xshash faqat ma birinchi harfniki birinchi xatniki birinchi harf bilan cho'ng yozilgan. Lekin buningga berilgan mayadagi CSS kodidagi buningga berilgan text transform xarakteriniki qiymati o'xshash bo'lmagan qiymatni olishqa buningda ma'noda barliq harflar cho'ng yozilgan holatda ko'ringan, ma'noda barliq harflar kichik holatda yozilgan ko'ringan. Ma'noda har bir so'zningki birinchi harfi cho'ng yozilgan, qolgan harflari kichik yozilgan holatda ko'ringan.